Aziz kuzatuvchilar, kanalga a'zo bo'lib, qo'ng'iroqchani bossing. Asosiy videolarimizga like bosib, do'stlaringizga ham ulashing. Bu bilan siz Khan Academy Uzbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz. Bugun biz sizlar bilan sil kasalligining faol shakli tashxisi haqida gaplashamiz. Nima uchun tashxis qo'yish juda ham muhim hisoblanadi? Chunki siz bilasizki, avvalgi darslarimizda aytib o'tgan edik, har yili dunyo bo'yicha 10 millionga yaqin sil kasalligi bo'yicha yangi holat aniqlanadi. Eng qizig'i esa ulardan 3dan 1 qismida tashxis qo'yilmaydi. Bu juda ham katta ko'rsatkich hisoblanadi. Shu sababli ham biz aynan sil kasalligini to'g'ri tashxis qo'yish bo'yicha bilimlarga ega bo'lishimiz kerak ekan. Ushbu tasvirda ko'rishingiz mumkinki, ko'krak qafasining rentgen tasviri ko'rsatilgan. Bu yerda nimani ko'rayapsiz? Aynan mana bu qismda, ya'ni o'ng o'pkaning pastki bo'lagida kistaga o'xshash bo'lgan ko'rinishni, ya'ni tuzilmani ko'rishimiz mumkin. Bu bizda kaverna hisoblanadi, ya'ni bu kavernos sil. Ya'ni silda shunday kavernalar paydo bo'ladi. Buni avvalgi darslarimizda siz bilan batafsil tanishib o'tgan edik. Aynan mana shunday belgilarning namoyon bo'lishi sil kasalligi uchun xos hisoblanadi. Agar sizni yoningizga bemor turli xil belgilardan shikoyat qilib kelsa, agar ushbu belgilar aynan sil kasalligi uchun xos bo'lsa, siz turli xil tekshiruv usullarini tavsiya qilasiz. Aytaylik, bemor keldi va u sizga holsizlikdan, terlash, charchoq, isitma hamda balg'am ajratish kabi belgilar bilan, ya'ni shikoyatlar bilan yoningizga keldi. Hamda vaqti-vaqti bilan qonli ajralma, ya'ni gemoptiz hosil bo'lishini ham aytib o'tdi. Ushbu bemorda siz sil kasalligiga shubha qilishingiz mumkin. Va natijada siz rentgenologik tekshiruv natijasida aytaylik mana shu tasvirni topdingiz. Va endi siz boshqa turdagi tekshiruv usullarini ham qo'llashingiz kerak bo'ladi. Ulardan biri bu terida tuberkulin sinamasini o'tkazish. Bu yerda ko'rib turibsiz, aynan tuberkulin sinamasidan keyin terida yuzaga kelgan induratsiya, ya'ni mana bunday zichlashgan bo'rtma sohasi va atrofdagi qizargan holatni namoyon bo'lishini ko'rishingiz mumkin. Aynan induratsiya qismini o'lchami o'lchanadi va bu taxminan 10 mm'ni tashkil qilgan bu yerda. Va 10 mm bu musbat natija hisoblanadi. Musbat natija. Demak, bemor keldi, unda obyektiv tekshiruvda klinik belgilar mavjud va biz unda rentgen tekshiruv o'tkazamiz va tuberkulin sinamasini o'tkazamiz. Ikkalasi ham bizda musbat natija berdi. Keling, mana shu holatni jadvalga tushiramiz. Aytaylik, birinchi holat, ya'ni bizda rentgen tasviri musbat natija, tuberkulin sinamasi ham musbat natija berdi. Xo'sh, endi bemorda qanday yo'nalishda tashxis qo'yish usullaridan foydalanamiz? Demak, bu holatda silga shubha ortdi, to'g'rimi? Silga shubha ortdi. Endi biz ushbu bemorning balg'amini tekshiruvdan o'tkazamiz. Balg'am tekshiruvida ham bir necha xil usullardan foydalanishimiz mumkin. Ya'ni biz balg'am tekshiruvidan, ya'ni balg'amdan namuna olamiz va uni tekshirib ko'rishimiz mumkin. Demak, bir necha xil usullardan foydalanishimiz mumkin. Ulardan birinchisi maxsus bo'yoqlar orqali bo'yash. Aynan sil tayoqchalari uchun xos bo'lgan bo'yash usuli bu Seal-Nielsen usuli hisoblanadi. Seal-Nielsen usuli hisoblanadi. Seal-Nielsen bo'yog'ida ushbu balg'amdan olingan namunani bo'yab ko'rganimizda bizda aynan sil tayoqchalari namoyon bo'lishini ko'rishimiz mumkin. Ushbu tahlilning o'ziga xos jihati bu, agar sil kasalligi mavjud bo'lgan bemorlar tekshirib ko'rilganda ularning yarmida, ya'ni 2dan 1 qismida musbat natija beradi. Musbat natija beradi. Ya'ni ushbu tahlilning sezuvchanligi taxminan 50% ni tashkil qiladi. Aytaylik, 8 ta insonda sil kasalligi mavjud,
va ularni biz balg'amidan namuna olib Sil Nilsen bo'yog'ida bo'yab tekshirib ko'rganimizda ularning to'rttasida biz sil tayoqchalarini topa olamiz. Aslida esa 8 ta bemorning hammasida sil kasalligi mavjud edi. Ammo ushbu bo'yoq orqali bo'yab ko'rish usulining sezuvchanlik darajasi 50% bo'lganligi hisobiga faqatgina 4 kishida musbat natija aniqlandi. Bu bizda maxsus bo'yoqlar orqali bo'yash usuli hisoblanadi. Keyingi usul bu bizda oziq muhitiga ekib ko'rish. Ya'ni olingan balg'amni maxsus oziq muhitiga ekib ko'riladi. Bu holatda o'ziga xos bo'lgan jihati uzoq muddat davomida natija ko'riladi. Ya'ni taxminan 4-8 haftadan keyingina biz natijani olishimiz mumkin. Sezuvchanligi yuqori hisoblanadi. Sezuvchanlik taxminan 80% ni tashkil qiladi. Yuqoridagi bo'yoq orqali bo'yab ko'rish esa 50% ni tashkil qilgan edi. Va undan tashqari biz oziq muhitiga ekib ko'rish orqali turli xil dori vositalari, aytaylik antibiotiklarga nisbatan ushbu sil tayoqchalarining sezuvchanligini ham aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni antibiotiklarga nisbatan sezuvchanligi ham aniqlanadi. Bu yerda ikki xil sezuvchanlik atamasini ko'rishingiz mumkin. Birinchisi bu turli xil tahlillarning kasallikni aniqlashdagi sezuvchanlik ko'rsatkichi. Bu foizlarda aniqlanadi. Ya'ni maxsus bo'yoqlar orqali bo'yab ko'rilishimiz sezuvchanlik ko'rsatkichi 50% ni tashkil qilsa, balg'amlarni maxsus oziq muhitiga ekib ko'rishimiz esa bu 80% ni tashkil qiladi. Antibiotiklarga nisbatan sezuvchanlikni aniqlash esa umuman boshqa atama hisoblanadi. Ya'ni bu holatda siz ushbu bakteriyaning qaysi dorilarga nisbatan sezuvchanligi baland, qaysi dorilarga esa rezistentligi mavjud ekanligini biz oldindan aniqlab olishimiz mumkin bo'ladi. Bu bizga keyinchalik tashxis qo'yilgandan so'ng to'g'ri davolash usulini tanlash imkoniyatini beradi. Demak, antibiotiklarga nisbatan sezuvchanligini aniqlab olishimiz mumkin ekan. Keyingi usul bu molekulyar tahlil hisoblanadi. Ya'ni siz biladigan PCR usuli, ya'ni polimeraza zanjir reaksiyasi hisoblanadi. Bu yerda bilasiz, DNK tekshirib ko'riladi, DNK zanjiri tekshiriladi. Va kichik DNK zanjiridagi bir qismidan aynan polimeraza zanjir reaksiyalari natijasida juda ham ko'plab uning nusxalari olinadi. Va natijada endi biz kichik va o'lchami tahlil uchun yetarli bo'lmagan DNK bo'lagidan ko'p turdagi nusxalar mavjud bo'lgan yirik nusxani olamiz va uni endi tekshirib ko'rish bizga anchagina qulayliklar yaratadi. Demak, molekulyar tahlil orqali biz qanday qulayliklarga ega bo'lishimiz mumkin? Birinchidan, tez amalga oshadi, ya'ni bir necha soatlarda biz ushbu tahlil natijasini qo'limizga olishimiz mumkin. Ikkinchidan, birozgina qimmat. Qimmat tahlil hisoblanadi. Keyingisi bu orqali dorilarga sezuvchanlikni aniqlay olmaymiz. Dorilarga sezuvchanlik aniqlab olina olmaydi. Shu sababli ham buni men minus qilib qo'ydim va ayrim vaqtlarda PCR natijasida biz soxta musbat natija olishimiz mumkin. Demak, bu bizda PCR usulining, tahlil usulining afzalliklari va kamchiliklari edi. Keyingisi va oxirgisi hozirgi kunda keng qo'llanilishni boshlayotgan bu ekspert MTB, ya'ni Mycobacterium tuberculosum rif, ya'ni rifampin dori vositasining qisqartma shaklidan olingan tahlil usuli, ya'ni ekspert MTB rif usulidan foydalanilib kelinmoqda. Ushbu usulning afzalliklari qanday? Tez natija olishimiz mumkin. Ya'ni bunda ham bir necha soatlarda qo'limizda natija bo'ladi. Va undan tashqari biz ushbu tekshiruv usuli orqali rifampinga nisbatan sezuvchanlikni ham aniqlab olishimiz mumkin. Ammo ushbu usul ham birozgina qimmat hisoblanadi.
hozirgi kunda rivojlanayotgan mamlakatlarda ekspert MTB Reef usulidan foydalanish keng yo'lga qo'yilgan. Qimmatligiga qaramasdan, Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti aynan sil kasalligi eng ko'p uchraydigan mamlakatlarning 3dan 2 qismida ushbu tahlil usulidan keng foydalanishni joriy qilgan. Demak, biz agar rentgen usulida va tuberkulin sinamasi orqali bemorlarda tekshirib ko'rganimizda musbat natija olsak, undan so'ng biz balg'am namunasi orqali tekshirib ko'rishimiz mumkin ekan va ularning ham bir necha xil usullari mavjud ekan. Xo'sh, sizda savol tug'ilishi mumkin. Aytaylik, bemorda rentgen tasvirida musbat natija ma'lum bo'ldi, ammo tuberkulin sinamasi manfiy natija berdi. U holatda qanday yo'l tutamiz? Demak, bu holatni biz quyidagicha tahlil qilishimiz mumkin. Agar rentgen tasvirida musbat natija olgan bo'lsa-ku, tuberkulin sinamasi manfiy bo'lsa, u holatda rentgen natijasi shubhali bo'lishi mumkin. Ya'ni u yerda sil kasalligi emas, balki boshqa kasallik natijasida tasvir ko'ringan bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasa, tuberkulin sinamasida soxta manfiy natija aniqlangan bo'lishi ham mumkin. Demak, har ikki holatda ham biz yuqoridagi kabi balg'am namunasidan olib tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Yuqoridagi 4ta usuldan biri orqali tekshirib ko'rishimiz mumkin. Yuqorida biz siz bilan balg'am namunasini olib tekshirish usullarini ko'rib chiqdik. Ammo shunday vaziyatlar bo'ladiki, aytaylik, chaqaloqlarda biz balg'amni olish imkoniyatiga ega bo'lmaymiz. Mana shunday vaziyatlarda biz balg'am o'rniga oshqozon aspiratlaridan foydalanishimiz mumkin. Chaqaloqlarni bilamiz, ular balg'am ishlab chiqaradi. Ularda ham balg'am ishlab chiqariladi, ammo tashqariga chiqara olmaydi. Va to'g'ridan-to'g'ri yo'tal orqali og'iz bo'shlig'iga kelgan balg'am qizilo'ngach orqali oshqozonga tushishi mumkin. Va yana yo'tal ko'tarilganda yoki bo'lmasa so'lak tarkibida olingan namunadan biz, ya'ni oshqozon aspiratlaridan olib, balg'amning ma'lum bir qismi ham u yerda bo'lganligi sababli ushbu namunani tekshirib ko'rganimizda ham sil tayoqchalarini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bu ko'proq kichik bolalarda va chaqaloqlarda amalga oshiriladi. Yoki bo'lmasa, agar balg'am yaxshi ajralmaydigan katta insonlar bo'lishi mumkin. Aytaylik, balg'am ayni o'pkaning quyiroq qismida joylashgan bo'lsa, u holatda uni balg'am ajralishi qiyinroq kechadi. Mana shunday vaziyatlarda esa biz bronxoskopiya usulida tekshirib ko'rishimiz va balg'am namunasini olishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni faqatgina og'iz orqali ajralgan balg'am emas, balki chaqaloqlarda oshqozon aspiratlaridan va kattalarda agar balg'am ajralmasa, bronxoskopiya usulida namuna olib tekshirishimiz mumkin bo'ladi. Bundan tashqari bemorlarda yana boshqa vaziyat namoyon bo'lishi mumkin. Aytaylik, endi teskarisi, ya'ni rentgen tasvirida biz hech qanday belgilarni topmadik, ammo tuberkulin sinamasi musbat natija berdi. Xo'sh, bunday vaziyatda qanday holat yuzaga kelgan? Keling, o'ylab ko'ramiz. Biz bilamizki, sil kasalligi nafaqat o'pkada, balki o'pkadan tashqarida ham rivojlanishi mumkin. Ya'ni o'pkadan tashqari rivojlanuvchi sil kasalligi turlari ham juda ham bisyor. Bu holatda aynan shunday bo'lishi mumkin. Ya'ni o'pkadan tashqari sil rivojlangan bo'lishi ham mumkin. Va bu holatda tuberkulin sinamasi musbat bo'ladi, ammo o'pkadan tashqari sil bo'lganligi uchun rentgen tasvirida ko'krak qafasida hech qanday belgilarni, patologik belgilarni topa olmasligimiz mumkin. Bunday vaziyatda biz balg'amdan ham tekshiruv qila olmaymiz, chunki o'pkada hech qanday muammo yo'q. Shu sababli ham balg'am tekshiruv natijasida bizda hech qanday sil tayoqchalari aniqlanmasligi mumkin. Bu holatda biz o'pkadan tashqari qayerlarda rivojlanish mumkin bo'lsa, o'sha sohalardan namuna olib tekshirib ko'rishimiz mumkin. Aytaylik, limfa tugunlaridan yoki bo'lmasa suyak, peshob tahlili orqali biz aynan o'pkadan tashqari sil kasalligida tekshiruv o'tkazib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va eng so'nggi holat bu rentgen tasvirida ham hech qanday belgi aniqlanmadi va tuberkulin sinamasi ham manfiy natija berdi. Xo'sh, bu holatda biz vaziyatni qanday tahlil qilishimiz mumkin? Bu juda ham kamdan kam uchraydigan holat hisoblanadi, lekin aynan mana shunday vaziyat yuzaga kelgan bo'lsa, demakki, bu erta bosqichdagi sil kasalligi bo'lishi mumkin. Erta bosqichdagi sil bo'lishi mumkin, ya'ni bu vaqtda hali immun tizimi yetarlicha javob bermagan bo'ladi. Ya'ni immun tizimi kuchi biroz past bo'lgan vaziyat
hisoblanadi. Shu sababli ham bunda biz rentgenologik va tuberkulin sinamalarida manfiy natija olishimiz mumkin. Bu holatda ham barcha holatlarda biz balg'amdan tekshiruv olib ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Va mavzu so'ngida biz muhim hisoblagan bir necha atamalarni siz bilan bo'lishmoqchimiz. Demak, atamalar. Ulardan birinchisi ko'p dorilarga rezistent mikobakteriya tayoqchalari. Ko'p dorilarga rezistent mikobakteriya tayoqchalarida aynan rezistentlik ikkita asosiy doriga, bu birinchisi bo'ladi izoniazid va ikkinchisi rifampin. Asosan mana shu ikkita doriga nisbatan rezistentlik rivojlanishi aynan ko'p dorilarga rezistent mikobakteriya tayoqchalariga nisbatan ushbu atama qo'llaniladi. Keyingi atama esa bu ekstremal, ya'ni dorilarga o'ta rezistent mikobakteriya tayoqchalari. Bu holatda nafaqat izoniazid yoki rifampin, balki boshqa turdagi dorilarga ham rezistentlik paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Ya'ni yozib olamiz, birinchi navbatda izoniazid va rifampinga nisbatan ushbu holatda rezistentlik paydo bo'lgan bo'ladi va uning ustiga ko'pincha fitoxinolonlar va undan tashqari esa amikatsin, ya'ni aminoglikozidlar hisoblangan amikatsin, kanamitsin va kapriomitsin kabi dori vositalariga nisbatan ham ushbu turdagi mikobakteriya tayoqchalarida rezistentlik paydo bo'lgan bo'ladi. Demak, asosan biz davolash, tashxislash va davolash jarayonida nafaqat yakuniy tashxisni qo'yish, ya'ni sil kasalligi tashxisini qo'yish va balki tashxis qo'ygandan so'ng to'g'ri davolash taktikasini olib borish uchun ham biz tekshiruv usullaridan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Bu bizga qaysi dori vositasini, ya'ni samarali dori vositasini tanlash imkoniyatini yaratib beradi.